Xo'sh, birinchi kimni peshonasidan darchachasan, pom-pom? Bu bilan kimnidir o'ldiraman deb o'ylamayman. Men senga qurol topib beraman, sen esa yo'q qilish ishlarini o'zing hal qilasan. Kelishdikmi? Bularni hammasi aslida haqqa emasligini bilasanmi? Nima deganing bu? Sirkni nazarda tutyapsanmi? Bu endi to'g'ridan-to'g'ri bir-birimizga otishimiz kerak. Unda axloqiy qoidalar nima keragi bor? Ular mening do'stlarim. Ularga zarar yetkazishni istamayman. Hop, mayli. Ochiqni aytaylik. Nega bu seni bezovta qilyapti? Sen do'stlarimga zarar bermasligi haqida gapiryapsanmi? Eshit. Men buni qanday ekanligini tushunaman. Bir paytlar real hayotingda muhim ishlar bilan shug'ullanayotgan eding. Keyin esa g'alati multfilm masxarabozga aylanib qolasan. Sen o'sha dunyoga tegishli deb bilgan bir qismingni saqlab qolmoqchisan. Oxir-oqibat bu nimani beradi? Rakato yoqimli va do'stona bo'lishga harakat qilsa-da, har safar sarguzashtda uni parcha-parcha qilishadi. Yo'qotimi, yo'qmi? Endi biz multfilm to'dasimiz. O'zimizni bunday ko'rsatishda nima ma'no bor? Biz hali ham insonmiz, shundaymi? Boshida men ham shunday deb o'ylagandim. Vaqt o'tishi bilan biz arxetiplarimizga o'rganib qolamiz. Tizimning bir qismiga aylanamiz. Sening arxetiping nima? Yovuzmi? Eshit. Men bu yerda biroz dinamika qo'shaman. Qanchalik xato oshib ketishi mumkin? Hammaning ustidan kulaman va 4-devorni buzaman. Bilasanmi nimaga? Chunki bu qiziqarli. Men bularni hammasini qiziqarli bo'lgani uchun qilaman. Men sizlarda quvnoqvoyman. Quvnoqvoy? Ha, Ragata bizda optimistka, Google bizda yig'loqi, Qirolvoy bizda telba, Zubul bizda g'udranchiq. Senchi? Sen hali ham o'z arxetipingni tushunmadingmi? Biz hammamiz arxetipga aylanib qoldik. Men esa hech bo'lmasa kim bo'lishimni tanlab oldim. Quvnoqvoy. Xo'sh, sen kim bo'lmoqchisan? Hozir yangilik kiritishga eng qulay payt. Aqlda ozmoqchimisan? Oxirgi haftalardagi yig'ilib qolgan hamma g'azabni chiqarib tashlamoqchimisan? Bilaman, senga bu yer yoqmaydi. Qolganlarga ham. Lekin buni yorqin tomoni ham bor. Chunki aslida xohlagan ishni qila olasan. Qara qanday nishonga olyapsan. Juda realistik. Boshlash. Jennerson. Bugun men yovuzcha bo'laman. Nima deysan? Urinib ko'r. Ha! Ushbu telbalar ehtiyot bo'lishsin. Chunki ular tez orada pomning g'azabini ko'rib qo'yishadi. Bu qandaydir cringe.